Gentra mashinasi mexaniki korobka, zavodskoy GBO, Land Rover komplektatsiya. Mashinamiz gazda ishlab turibdi. Taxometrga e'tibor beringlar, men hozir gaz bosaman, deb qo'yib yuboraman. Taxometr bitta tashladi, mashina motor qaltirab yana joyiga qaytdi. Xo'p, endi konserv включение beramiz. Konserv ishladi, endi taxometrga e'tibor berib turinglar. Oborot skachka bo'lishi boshlaydi. Juda ham ko'p jentrada shu muammo bor. Oldi gaz beraman. Hozir kompressor qo'shadi, e'tibor berib turamiz. O'zi boshladi. Nahana bergan bo'lsangiz, chiqadi, tushadi, chiqadi, tushadi. Asabga tegadi. Ko'pchilik shopirlarimiz mana shu narsadan muammodan qutulish yo'lini topisha olmaydi. Jizzax avtodiagnostikasiga murojaat qilsangiz, buni nastroykasi, zavodskoy gaz komplektatsiyasining gaz nastroykasi bizda bor. Bu programma yo'li bilan halqa beramiz. Xudo xolisi hozir ishi polni bitgandan keyin yana bitta tezroq tekshirib ko'ramiz. Bu hozir ish qilinishdan oldingi holat edi. Mana o'sha yana skachka bo'lish boshladi oborot. Konserv включение bo'lganda. Endi ishdan keyingi holatni ham bitta tekshirib ko'ramiz. Hozir programmering protsedurasini bajaramiz, ip uzatamiz. Programmering protseduramiz oxiriga yetdi, nihoyasiga yetdi. Demak, Gentra mexanika korobka, Land Rover gaz komplektatsiya, zavodskoy. Xo'p, zavod qilamiz mashinani. Hozir mashina benzinda. Bu mashinada benzinda ham nuqson bor edi. Xo'p, sizlarning Gentralarda ham bo'lishi mumkin, Gentrasi borlarda. O'sha gazda boshlangan nuqsonlar benzinga ham ta'sir qiladi. Masalan, ertalab mashinani zavod qilsanglar yoki qizigan holatda ham zavod qilsanglar, taxometr tashab oxirigacha motor qaltirab, keyin sekin vaqt o'tishi bilan o'ziga kelib oladi. Bu mashinada ham xuddi shunaqa nuqson bor edi benzin holatida, o'sha bu ham ustranение bo'ldi. Endi переключение gazga o'tkazamiz, hozir benzinda ishlab turibdi. Gaz o'tdi, taxometrga e'tibor berdi. Idealniki joyiga to'xtadi mana. Va yana bir marta gaz beraman. Boshdan tablosi tuning qilingan, e'tibor bersanglar, spidometr ham, taxometr ham ozgina yuqorida turibdi. Ahamiyat bermaysizlar. Bu bizada qilinmagan lekin. Hop, endi konserv включение beramiz. Konserv yondi. Taxometrga e'tibor beramiz. Mana gaz pedaliga tegmayman. O'zini holatida mana. Konserv o'chib, yonib, o'chib, yonib ishlab turadi. Kompressor ishladi hozir. Vaqt o'tishi bilan kompressor ajratadi. Mana shu holatda, svetoforda turgan holatida yoki xavfsiz holatda mashinani ishlatib qo'ysanglar, konserv yo'q. Taxometr skachka bo'lishi boshlaydi, o'zidan o'zi ko'tariladi, tushadi, ko'tariladi, tushadi, oborot o'ynab. Bu mashinada hozir programmeringdan keyin nuqson ustranение bo'ldi inshaalloh. Redaktorimiz ST Pro 7. Har bitta mashinani individual programmasini o'zim nastroykaga qilib chiqaman, bu mashina ham xuddi shunaqa bo'ldi. Gentrasi borligini yuborib qo'yamiz. Podpisatsiya qilishni unutmaymiz. Mashina menimcha adashmasam Toshkent viloyatidan ketdilar, telefonlashib, bir kun oldin telefonlashdilar, YouTube'dagi videolarimizni ko'rib murojaat qilib ketdilar. Inshaalloh ularning ishlarini bitkazib berdik. Xo'p, endi shunaqa holatlar bo'ladiki klientlar bilan
agarda sizlarni galovkalar gazda yurib, klapanlar qisilgan yoki kuyish holatlari bo'ladigan bo'lsa, nastroyka chiqmaydi. O'shaning uchun anu nito kommentariyalarni yozib o'tirmanglar. Mana hozir kompressor ajratdi. Bu pastroq hozir yana qo'shadi kompressor. Motorlarni ishlashi idealni bo'lsa, galovkaning holati, klapanlarning holati idealni bo'ladigan bo'lsa, nastroykamiz 100% idealni chiqib beradi. Agarda sizlarni nastroykalar, galovkalar yoki motorlar yaxshi ishlamasa, birinchidan biz programmirni qilmaymiz ham, ikkinchidan u ish o'xshamaydi. Kanal kuzatishda davom etamiz, salomat bo'linglar.